Otangiz, onangiz labbaykani aytishni xohlaysizmi? Alloh taolani baytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ziyoratlariga borib, siz farzandlarning haqqiga duo qilishligini va biz guvohi bo'lib otangizni, onangizni xizmatimizni qilishingizni xohlaysizmi? 19-dekabr kuni Umra safariga otlanganmiz. Birodarim, eng yaqin insoningizni qo'rqmasdan, ishonib, omonat qilib bizga topshiringki, inshaalloh Xudo xolisa Umra safarini birga amalini qilib, hoji boshi deydimi, 50 boshi deydimi, shunaqa xizmatini biz qilib bersak-ku, yaqiningizni Umraga olib borib kelsak. Shunchalik arzon qilganmizki, to'g'ridan-to'g'ri reys qo'ydikki, qariya onaxonlarimiz, otaxonlarimizga mashaqqat va qiyinchilik bo'lib qolmasin deb. Azizlarim, sizlar labbay desalaring, inshaalloh otangizni, onangizni, yaqiningizni xizmatini qilamiz. Labbaykani birga aytishlik Xudoya nasib qilsin. Sog' bo'linglar. اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك